Qo'lida qadrimiz o'ynab yurganlar. Ishimiz bitkazmay qiynab yurganlar. Orqadan mayda gap chaynab yurganlar. Bugun cho'qqilarda bizlarni ko'rmish. Uni o'zim odam qilganman dermush. Tuhmat toshlarini otgan do'stlarim. Bir paytlari meni sotgan do'stlarim. Bir dasturxonda tuz totgan do'stlarim. Dushmanimga qo'shilib g'iybatim qilmish. Uni o'zim odam qilganman dermush. Biz salom berganda olmagan alik. O'zini osmon bilib yashab shunchalik. Bugun esa har kuni yo'llar tabrik. Bizning e'tiboriga dillari zormush. Uni o'zim odam qilganman dermush. Necha yil yordamga zor bo'lib yurdim. Omad kelarmikin menga ham derdim. Hech kim tushunmadi dildagi dardim. Iltimos deb borsak yuzlarin burmush. Uni o'zim odam qilganman dermush. Qanchalar bizlardan o'zini tortib, kibr botqog'ida qolganda botib, indamay tursak ham bizga tosh otib, besabab ismimni g'iybatga qormush. Uni o'zim odam qilganman dermush. Yashnar Ziyo yig'lab shu sherni bitdi. Halol mehnat qilib shu kunga yetdi. Tuhmatlar minnatlar jonidan o'tdi. Do'stlarim oldimda bezrayib turmush. Uni o'zim odam qilganman dermush.